Shuni Olosh bilan ne alakası var onun? Alaş ikkisam Rossiyaga gitgan, Kazana gitdi-ku Azata. Ava. Shu Alisani ballari ikkisam buni. Anu urg'ochi Dalg'ir Kaplandan doğulgan chempion mendagi Dalg'ir Kaplan bo'lar edi. Ana Bilaman. Bir sezon it salinmadi unga ana. Bilaman. Quri priz olib chiqib ketib yurdi u. Hozir qara, shunday davrlar bo'lib turgani yo'q. It olib chiqsalar, it o'yina agar qaysi davlatdan kelsa ham 100 kilolik bo'lsa ham it soladilar. Ushtirib turibdilar. Shu shuni otasini davrida Dalg'irni vaqtida bir sezon yilni boshidan oxirigacha it solinmay bir yil umri o'tib ketdi. Biza просто тренировочный u yoqda ushtirib yuraverdik. Shu qanjiqni urg'ochini otasi bo'ladi. Anasi bo'ladi Alisa. Keyin bir yildan keyin u Alisa Alashdan doğdu. Bu bir-birinden bir yosh farqi bor buni. Keyin urg'ochi hozir ish qilib 3 marta doğdu. Bu 4-chisini. 3 marta doğdu-da bu. Ush techkasi yaqin bu bir yerda turadi, bu bir shogirdda turadi, yaxshi boqib bilmabdi. Shunga uyga keldim. Buni bir oydan keyin ko'rasan, buni formasini ichi zo'r bo'lib ketishi. Bilaman. Asir ketadi bu hali. Mah, Alash. Alashga qo'shib bo'lmaydi buni. Buni navga qo'shasan qo'shganda endi bu. Bunimi? Planingda bir yarmi. Buni xudo xohlasa o'zlarimizni Aziyat qalladan qo'shamiz buni o'zlarimizni. Bu endi bu urg'ochi чистый, hech narsa gibridniy, смешанный narsa yo'qda buni qonunda. Qadimdan shu o'zlarimizdan kelatirgan liniyalar shu. Hech чужой qon yo'q bunda. Shunda buni o'zidan toza qonli o'zlarimizni местный itlar bo'ladi-ku. Shularni bir yarmini qo'shamiz xudo xohlasa. Qani bu bilan anasi birdan buni to'g'ri kelmaydi-dan, baribir qon bir-biriga yaqin bo'lmaganida qani shu o'zi именно shu Alashni bolalari bo'lsa to'g'ri keladi bunga, boshqa bolasi bo'lsa. Buni endi hozir Jur'atda bir Jur'atda o'g'li biri turibdi, bor. Ava balkim shu Jur'atda o'g'li ana boshqa-ku. Shunga qo'shib berarmiz endi. Mah, mah. Alis. Hozir qara quyrug'ini ko'taradi, bir zo'r bo'lib ketadi. Gördingmi? O'ynab boshladi. Bilmayman, nechikda bir xarakteri qo'rqoqmi? Mah, mah. Mah, mah, mah. Alash. Alash. Alash, gel, gel, gel. Alash, mah, mah, mah. Alash. U aqlsiz bo'lsa sen aqllading-ku, gap bera. Gel. Voy Mah, mah, mah. Gel, gel, gel. Hali ozgina vaqti bormi? Mah, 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 Alash. Hey, Vali, buni Jur'atdagi Alashni o'g'li bor-ku, shunga qo'shamiz buni. Yomon zo'r bo'ladi. Zo'r, eski qonlar bo'lib chiqadi. Hozir bularni boshqa bargi itlarga qo'shsak, просто qoni buziladi-da, buni tushundingmi? Hozir Jur'atdagi yomon zo'r. Jur'atdagi Alashni o'g'li anasi Boshqa. Apachini qizidan bo'lganda u, tushundingmi? Undan mah, mah, hey, turib berjakmi? Hali 1-2 kun vaqti bor. Xudo xohlasa shu Jur'atdagi Alashni o'g'lini qo'shamiz buni. Endi mendan bu o'rislar, bu yon taraf qozoq bolalar, bu Vengriyadan ana bolalar bor, Turkiyadan so'raydilar, kichik dim ko'p so'raydilar, afg'on bolalar bor. Bu toza qon deb so'raydilardan, hech vaqt aralashmag'ani deb. Bo'lmasa hozir aralashib ketdi-ku itlar butun. Qoni ko'pa har xil bo'lib ketdi qonlar. Mah, alash, mah, mah. Ertangi bir kun чистый degan vaqtda ina deb ko'rsatmaka arzidan vajdan. Mah, mah, mah. Alisa. Qanjiq zo'r qanjiq, men bu qanjiq вообще super qanjiq, bay. Shu anasini Bunday gap yo'q. Anasini Rossiya ana 7 yosh vaqtida 7 marta doğdu. Xabaring bor. Mah, mah, Alash pasa tushma. Gel, gel, gel. Odamdan qo'rqadi. Alash beriga. Shuna hayron qoldim. Odamdan qo'rqqan anu bobni shogirdi bor edi, Bobur. Bobomurod. Shu Bobomurodda shu yerda choyxonada o'sdi bular, ikki edi bular. Bir sherik u ko'lda yo'qolib ketdi. Shu bilinman, shu urib o'stirdilarmi, odamdan sal xarakteri qo'rqadi. Bilinman o'zi ko'p itlarda bo'ladi. Lekin bolalarimda unday emas, мощный chiqib turibdi. Ariqligini ko'rib turibmisan? Baba, o'zing semirtirasan buni endi. Endi zo'ratib, boqib, shu yerda uyda tarbiya etib semirtiramiz buni vali. Baba. Ya ko'ramiz, ya bo'lmasa o'yindan keyin bo'lsa Diyordagi oqa qo'ysak ham bo'ladi. Alashni o'g'li Jur'atdagi ham qo'ysak bo'ladi. Ishqilib birsini qo'yamiz o'zlarimizni местный konlardan. Mah mah. Mah hey hey. Mah mah. Hali erta-ku. Yetmaydi. Bu mehr ko'rmagandan bu urg'och, tushundingmi? Ana uning o't, qayt, ma deb o'rgangandan bu bizning itlarning pitaniyani har xilisini yeb turib, vitamizatsiya vaqtida atilib, oqshom qurtga qarshi dori berib berdim. Bungami? Ha, ha, tutib shunaqa. Urushasi gapga o'xshaydi. Mah, mah, Alisa, gel. Mah, mah, Alis. Hali vitamizatsiyalar atilib boshlandi-ku, endi bu yoqda shamol. Cho'tki bo'ladi bu kan. Chotki bir oyda yaldirab ketadi, hali bir oydan keyin ne aytamiz-ku. Qarashib aytilmayapman bu kanda. Ha, bir shogirdda qo'yib bu endi techkasi gelincha durdusin deb qo'yib. Yaxsham shu состояние da ham techkasi geldim uni. Dedim, ozdirib tashlabdilar. Mah. O'sha qanjiqdan top oqishdim bu. Ha, Mehrli qanjiq bolasini shu qanjiq. Yaxshi, yo'q, bolalar zo'r chiqib turibdi. Anu Sarvar o'zimizni Xonqada Sarvara birini berib edim, shuni bolasini индеец bilan tug'ilgan bolasini berib edim. Вообще zo'r chiqqan. Mah, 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 Alisa gel. Pişt, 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 pişt. Gördün mü ayak kolun çıkışını? Tımşık, tımşık başarıya kara.